Oh my God. Yo, bular nima qilib yotibdi? Yeah, video yoqilibdi-yu, hammaga salom bo'lsin. Sizlar bilan o'sha Kamronbek 18 bo'lamiz. Bugungi videomizda, do'stlar. Bugungi videomizda, qaranglar. Biza bu joyda adashib qoldik. Hozir esa qishloq qidirib yurgandim. To'g'ri, video yozib turibdi. Qo'ylar nima yuribdi? Yo'q. Oh my gosh. Eshik qulfi, bu yerda nima bor, hozir ko'raylik. U как раз. Как раз. To'xtanglar. Bir chetini aylanib chiqaylikchi. Okey. O, bu yerda ham bor ekanda. Tax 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 tax. Tax tax. Hali ham chiqmadi-yu. U avtomatski yo'q. Oh my God. Yeba. Bu joyni o'zimiz ta'mirlaymizmi deyman. Yeba. Hech narsa yo'q bu yerda. Hech narsa yo'q. Okey, hech narsa yo'q hali. Oh my God. Hech narsa yo'q. Просто hech narsa qoldirib ketmagan. Житель lar ham yo'q, mer ham yo'q. U bu yerda ham uy bor ekan. Ana bitta minib ko'raylikchi. Okey, qani o bu yerda ham hech narsa yo'q. Oh my God. O, to'xta. To'xta, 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 to'xta. Izga qayt, izga qayt. Qani, qani, to'xta, bu yerda bitta narsa chiqdi hozir. Okey, yo'q. Oh my God. Ye, блядь. Oh my God deydi. O, eshiklari bor ekan. Qani, okey. Qani, yo'q de. Hozir to'xtanglar, to'xtanglar. Bu yerda hech kim yo'qmi deyman. Okey. Bu yerda hech kim yo'q. Istayiramiz. O. Rasmlar bor ekan. To'xtanglar. Ey. Во. Просто mana shuni chichib yuboribdi, lekin bu yoqda bitta ko'rib ko'raylik. Oh my gosh. Qopani bostiramiz. Asta bilan. Yo bilan. Hozir, do'stlar, hozir. Mana endi video bu yoqqa qiziydi, короче. Oh my God. Qani bu yerda, yo'q, to'xta, to'xta, asta, asta. Bu yerda anvil bor ekan, to'xta. Hozir bir uchga hujum qilamiz. Bu yerda hech narsa yo'q albatta. Yo'q. O, ye bo'lib. Ye, Kamronbek 11 uz. Mening nikim qanday? Kamronbek 11 uz. What the hell? Ye, ye, to'xta, to'xta. Oh my God. Oh my God. Buni o'zimga olib qo'yaman. De. Desam ishona bermaydilar. De. O, to'xta, to'xta. Okey, bo'ldi. Sandiqda nimalar bor? Boshdan. Bu yerda yo'q hech narsa. Ikkinchi sandiqni ochamiz. Yeba, yeba. To'xta, bularni olamiz va keyin Bruno X deymi? Okey. Aytgancha, do'stlar, skinimga e'tibor bermaysizlar, atiga bu video bu qismlarda faqat shunaqa kiyim kiyib yuraman. Boshqa videolarda esa o'zimning skinimda yuraman. Okey, do'stlar, va albatta like bilan obunani bosishni unutmanglar. Ko'rishni davom etinglar, короче. Okey, bu yerda ham hech narsa yo'q. Okey, bu yerda ham, to'xta. Buni ochib qo'yaveraylik. Hozir hali kech, ertalab kiyimlar kiymay qo'yaveramiz. To'xtanglar. Bunga men tushunmayapman lekin. Bunga men tushunmayapman. Qaranglar. Kamronbek 11 uz. Lekin mening ismim Kamronbek 18 uz. Lekin qaranglar. Mana Kamronbek 11 uz. Ye, nima bo'lib turibdi endi? Nima bo'lib turibdi? Ya do'stlar, shunga tushunmayapman. Kommentga yozib ketinglar, men nima qilay bu yerda? Yo, what the fuck? Kim bo'lsa ham zo'r etib yasabdi lekin. Lekin mana bu xonani yorib yuborishibdi. Qaranglar, hech narsa yo'q. O'zlaringizlar ham mana bitta baho beringlar mana. 10dan necha baho bunga? 10dan necha baho? Aytib qo'yinglar kommentga yozib. Albatta. Hozir to'xtanglar. Albatta. Albatta, menga kiyimim yarashib turibdimi mana? Mana, menga kiyimim yarashib turibdimi? Bu videoda men qaroqchining kiyimini kiyib yuribman. Keyingi videoda esa o'zimning Kamronbek 18 uz ko'ylagimda kiyib yuraman. Do'stlar, kanalga даже obuna bo'l va kanalga like bosamiz. Shunda bundanda qiziqarli videolar chiqib boshlaydi. Do'stlar, albatta, o'zingizlar bildinglar. Shunda buning ikkinchi qismi chiqadi. Bu ikkinchi qism esa ertalab chiqadi, ertaga. Ertaga hozir soat necha bo'ldi? Mana, soatni ham ko'rdinglar. Soat 6 da video chiqaribman. Ertaga ham 6 ga video chiqaraman. Hozir montaj qilaman, shu bilan 6:30 bo'ladi даже. Okey, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa hech narsa qolmadi. Ikkinchi qismda bu joyni biza kreativdan, admindan so'raymiz, kreativ berib turing deymiz. Unga undan keyin biza mana bu qishloqni полный yasaymiz kreativda. Ye, to'xta. Do'stlar, albatta hozir biza to'xtab tur. Albatta do'stlar, biza mana shu videoning ikkinchi qismi chiqarishimizni xohlasanglar, bu videodan ko'p aktiv kutamiz sizlardan va ko'p like yig'asizlar va bundan qiziqarli videolar chiqadi. Sochimga nima bo'lgan? Sochimga. Qaranglar, ag'arib yotibdi-yu bu. Mayli, kanalga sizlar obuna bosinglar, bosinglar hozir. Bosinglar, bosinglar, bosinglar. O, mana. Bitta odam obuna bosdi va like bosdi mana. Молодец, красавчик. Agar bu videoni ko'rib like bosib chiqib ketayotgan bo'lsangizlar, sizlar красавчик sizlar va agar kommentga kim ko'p eng chiroyli so'z yozgan odamga men подписка bosib qo'yaman. Anu Mikko Minecraft taniysizlarmi? Ana shu mening kanalim. O'shanda sizlarga подписка qaytaraman. Xo'pmi? Do'stlar, obuna va like bosinglar. Ну, men buni aldayotganim yo'q. Xohlasanglar, Mikko Minecraft bu videoga keladi. Qarang, mana shu gapni yozadi albatta. Like va obuna bosinglar deb yozadi. Albatta bu men tanishim emas, albatta o'zimning kanalim, lekin boshqa birovdan. Qani Mikko Minecraft menga obuna va like bosamikan? Ko'ramiz, короче, даже. Okey, men shuncha gap so'zlayman degancha kech ham tushib qolibdi, короче. Kech ham tushibdi. Uxlasammikin? Hozir to'xtanglar, bitta qarab ko'raylik. Monsterlar yo'qmikan? To'xta. Kiyimlarni kiyib olamiz va okey, buni ham yeb olamiz. Lekin bu yerga grafikasini tushunmadim. Bu yerda hech narsa qo'ygan yo'q. Nimaga? Lekin bu saroyni kim qurib qo'ygan bo'lishi mumkin? Qani, ikkinchi qismni ko'ramiz va kim so'qib qo'yganidan bilamiz. Короче. Hozir biza o'zimizni uyimizga bormaymiz. Uyimizdir, bilmadim endi. Просто hech kim yo'q ekan, mana shu uy meniki. Zo'r etib Ye, to'xta, bitta odam. Давай kel. Любоенький. Любоенький, любоенький. Yirtaman, любоенький, любоенький. Yirtaman, no. Okey, короче. Uff, uxlaymiz. Ertalab ham bo'ldi, mana o'zinglar ham ko'ringlar, mana ana bo'ldi, do'stlar, ertalab ham bo'ldi. Mana nihoyat videoni oxiriga ham keldik. Sizlar shu video oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, layk bilan obunani bosib ketinglar, shunda sizlar красавчик lar bo'lasizlar. Kanalga obuna va laykni bosamiz va ikkinchi qismni chiqaraman. Короче, hammaga xayr, sizlar bilan o'sha Kamronbek 18 uz bo'ldi va Kamronbek 11 uz, mana ismim ham shunday, albatta ismim unday.